Hammaga salom do'stlar, bugungi videomiz mana shu programma haqida bo'ladi. Bu programma hali hech qaysi kanalda chiqmagan. Bu yangi programma va bunda pul ishlash juda ham oson do'stlar. Demak, videoni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'ling, like bosing va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Demak, dastlab ro'yxatdan o'tishni ko'rsatib o'taman. Programmada ro'yxatdan o'tish juda ham oson. Mana kirishingizda mana shunday holat chiqadi. Mana shu agreen ustiga bosasiz va sizdan mana shunaqa holat chiqadi. Mana ko'rsatilgan qo'lni surati bor, playni bosib siz pul ishlab borishingiz mumkin. Hammasi nol turadi boshida kirganingizda. Endi men programma ichiga kirib olaman. Men hozir birinchi levildan o'tganman. Mana 200 tanga berilgan. Men bundan oldin ham programmalar chiqarganman. Bilasizlar do'stlar, videolarimda hamma shunaqa tangalar orqali pul ishlash bo'ladi. Demak, playn ustiga bosamiz. Mana ikkinchi levelga o'tdim. Men birinchi levelni o'ynaganman. Mana shu tagida chiqib turganlarni mana bu yerga tortib, bu suratni joyiga keltirishimiz kerak bo'ladi. Mana yerda qaysi biriga to'g'ri kelishini bilmayman hozircha. Pastadan tortamiz mana. Ko'rib turganingizdek, bu o'yinning hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Chunki mana shu suratlarni joy-joyiga olib kelsak bo'lgani mana. Mana bu yerda mana shuni bossak, hozir bizga 100 tanga va 3 ta olmos beriladi, lekin mana bu yerda bitta video ko'rib x2 ya'ni 2 barobar ko'paytirib olishimiz mumkin. Reklama tugaguncha do'stlar, kanalga obuna bo'ling, like bosing va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Va reklama tugadi, ikkisini bosib chiqib ketamiz. Mana bizga ko'rib turganingizdek 200 tanga berildi. Boshida shunaqa har doim bitta reklama ko'rib 2 barobar ko'paytirib ishlashingizni tavsiya qilaman. Shunda tezroq minimalkani yig'ib olishingiz mumkin do'stlar. Mana yana o'yinni davom ettiramiz. To'g'ri kelmadi bu yerga. Mana do'stlar, biz endi 3-chi levelga o'tamiz. Ya'ni o'tdik. Mana bitta video qilamiz. 80 tani 160 ta tanga qilib olamiz. Videoni biroz pauza qilib turdim, cho'zilib ketmasligi uchun. Demak, bitta reklama ko'ramiz. Videoni yana pauza qilib turaman, cho'zilib ketmasligi uchun. Reklama tugadi do'stlar, ikkisini bosib chiqib ketamiz. Va mana 160 ta tanga berildi ko'rib turganingizdek va continue'ni bosamiz. Va endi bu yerdan mana shu yerga akkauntni kiritishimiz kerak bo'ladi. Ustiga bosamiz. Men hali kiritmaganman. Mana bu yerda Google'ni ustiga bosib akkauntingizni kiritib kiritishingiz kerak bo'ladi do'stlar. Men akkauntni kiritaman. Mana men o'z akkauntimni kiritdim bu yerga ko'rib turganingizdek. Va endi bu yerda mana Lucky Draft bo'limi bor. Kuniga 20 marta aylantirib mana shu sovg'alarni olishimiz mumkin ekan. Va shop bo'limi bor bu yerda. Shop bo'limini hamma bilsa kerak. Mana reklama ko'rib ham tanga olmos yig'ishimiz mumkin va mana shu svetni rasmi, ya'ni lampochkani surati, bu mana 15 olmosga, ya'ni bu yordam o'yinda tushunmay qolgan joyingiz bo'lsa, ya'ni suratni taxlashda mana shuni ustiga bossangiz sizga yordam beradi, qaysini qayerga qo'yishingizni ko'rsatib yuboradi.
va bu yerda ham bir qator bo'limlari bor mana almashtirish uchun. Va bu yerda task bo'limi do'stlar. Bu yerda mana Lucky Draft'ni 15 marta aylantirganimizdan keyin bitta reklama ko'rib 15 bonus olishimiz mumkin, 15 ta olmos. Va bu yog'iga mana shuni ustiga bossak 5-chi levelga borganimizda 10 ta, 10-chi levelga borganda yana 10 ta, 15 ya'ni 20-chi ekan 30-chi levelga borganimizda mana 15 ta, keyin 30 ta mana 30. Shunaqa qilib ko'payib boraveradi bu bo'lim shunday do'stlar. Va mana bu yerda mana shuni ustiga bossak, bu yerda kundalik ham bonus bor ekan do'stlar. Klyamni ustiga bosamiz. Bokni bosamiz. Reklama chiqar ekan, videoni to'xtatib turaman, chunki cho'zilib ketyapti do'stlar. Bu juda ham ajoyib mana. Birinchi kuni 10, ikkinchi kuni 20, uchinchi kuni 30, shunaqa qilib bir haftadan keyin 7-chi kuni 100 ta berar ekan. Va menimcha bir hafta tugagandan keyin yana 0 dan 1, 2 deb boshlansa kerak, adashmasam. Va mana bu yerda bitta reklama ko'rib bonus olishingiz mumkin. Bu yerda olmosni nimaga ishlatishni, mana bunga men ham to'g'ri tushunmadim. Xudo xohlasa video davomini ham chiqaraman. İkinci kısmını yani bir yerde olmos var. Mana bizim pullarımız. Ve endi asosiy pul çıkarış bölümü. Mana şu WizDraft'ın üstüge basamız. Birincisi Google account'ını kırdık. Mana LuckyDraft'ını 6 Mart'a aylantırın diye yaptım. Yani Bron Mant'a ham aylantırganım yok. 6 Mart'a aylantırganımdan keyin dostlar. Videonu devam ettiraman. Yani pul çıkarış bölümünü ham ko'rsatib o'tishim kerak. Mana dostlar 6 Mart'a LuckyDraft'ını ham aylantırıp aldık. Endi mana bunu tushunib oldim men ham bu ya'ni nima ekan? Hozir aytaman, energiya mana har bitta o'yin uchun 3 ta energiya ketar ekan, adashmasam. Bu yerda mana plusning ustiga bosamiz energiyani. Energiyani mana 30 ta olmasga 30 ta energiya olishingiz mumkin ekan va har 10 daqiqadami 15 daqiqadami bitta energiya berib borar ekan. Va olmoslar bizga juda ham kerak ekan. Yordam sotib olish uchun va energiya olishimiz uchun energiya tugab qolsa bu yerda o'yin o'ynay olmaymiz ekan. Demak, WizDraft'ni ustiga bosamiz. Mana 6 marta LuckyDraft'ni aylantirdim va Google account'ni kiritdim. Endi mana Down ustiga bosamiz va bizni saytiga olib o'tadi. Ya'ni pul chiqarish bo'limi. Mana faqat olmos tushdi 6 marta ham. Va bu yerda mana referralning bo'lim bor, ustiga bosamiz. Mana sizga ham meni silkamda ro'yxatdan o'tsangiz qanchadan miqdorda bonus beriladi va har birta chaqirgan do'stingizga deydi ishlagan pulidan 30% berib borlar ekan, 2000 tangagacha bonus berilar ekan do'stlar. Mana shuni ustiga bu investing nomini ustiga bosganimizdan keyin mana okni bosamiz va programma manzili kelib chiqadi. Mana kopyani ustiga bosamiz. Sayt silka, ya'ni programma silkasini kopyalab oldik. Endi bu yerdan chiqib ketamiz. Va mana bu yerda aytyapti, mana ustidan bosamiz, mana shu sandiqchani. 10 ta do'stingizni taklif qilsangiz, sizga 1000 ta tanga beramiz, deyapti. Ko'rib turganingizdek, pastida yana bor. Bu yerda mana boya bunu ham aytib o'tdim, programmada ham mavjud. Bu yerda account va mana bu programma admini bilan bog'lanishingiz mumkin va bu yerda qancha ishlaganingiz chiqib, ro'yxati chiqib turadi va mana WizDraft ustiga bosamiz. Bu yerda barcha programmalarga o'xshab 5 ta xil yo'nalishda pul yechib olishingiz mumkin: PayPal, Cash, Donat, Payr va Tron. Payr ustiga bosamiz. Bu yerda mana 10 ming tanga 70 sent, 13 ming tanga 1 dollar, 13 ming tangaga 1 dollar yechib olganimiz foydali. Ya'ni yaxshiroq bo'ladi do'stlar, foydali bo'ladi biz uchun. Videoda kamchiliklar va xatolar uchun sizdan uzr so'rayman albatta. Yana bitta eslatma, Tron ustiga bosamiz. Bu yerda mana 6 ming tangani yechib olsangiz ham bo'ladi, mana 5.5 TRX bo'ladi, ya'ni Tron. 11 ming tanga esa
11 dronni tashkil etadi. Shunday qilib pullaringizni yechib olishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa like bosing va albatta kanalga obuna bo'ling. Programma silkasi komentariyada bo'ladi. Telegram kanalga ham obuna bo'lish esdan chiqmasin.